parlament saylovlarida biz haqiqatan ham partiya raisi sifatida barcha viloyatlarda harakatimizni amalga oshirganmiz va o'z okrugimda ishlamaganman. O'z okrugimda ishlamaganligimga saylovchi haqli e'tiroz bildirgan va u yerda saylov jarayonlari bo'yicha yangi tartib joriy qilingan edi. O'sha 50%dan yuqori ovoz olish g'olib bo'lish uchun va biz o'shanda juda qisqagina bir yetishmovchilik bo'lgan o'sha ovozlarda. Va biz buni ikkinchi davrada joyiga qo'ydik va saylovchilarni to'liq ishonchiga erishganmiz.